Bugun 22 dekabr 2025-yil. Kun issiq. Bizada quyosh. Quyosh bor. Issiq deganda нормальный da endi. Mana uchun issiqda. А то dahshat sovuq bo'lgan. Shuni o'zida 12 gradus sovuq. Doskalar, mana bu trava, o'tin, hammasi taxlab, bugungi ishimiz mana shunaqa bo'libdi. Bugungi ishim. O'zimdan kurtkalarni kiyib olib, shapkalarni, bazani tozalayapmiz. Shunaqa ishlar ketyapti. Mixlarni sug'urib, shuncha mix kamida 20 kilo chiqadi hozir shuni o'zida. O'ziyam bor. Shunaqa doskalarni tozalab ish qilyapmiz. Мусор larni qopga solib, shunaqa ishlar bo'lyapti. Ekskavatorimiz. Shunaqa ishlar.